Sultan Abdulhamid Xon davrlarida bir g'ayridin odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni rosa haqorat qildi. Musulmonlardan biri buni eshitib, jahli chiqib, o'sha g'ayridinni qatl qilib yubordi. So'ng o'sha musulmonni qoziga olib borishdi. Qozi undan "Qaysi qo'ling bilan o'ldirding?" deb so'radi. "O'ng qo'lim bilan" deb javob berdi u odam. Shundan so'ng qozi uni o'ng qo'lini o'pdi-da qo'yib yubordi. Bu voqeadan so'ng g'ayridinlar ko'pchilik bo'lib Abdulhamid Xonga arz qilishdi. Abdulhamid Xon o'sha qozini uzoq yurtga surgun qilish haqida farmon berdi. Surgun Madina shahriga bo'lib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning qabrlarini har kuni tozalash edi. Abdulhamid Xon qoziga muhabbatiga yarasha jazo bergandi.